Yana xazonlarga to'lar xiyobon. Yana yomg'irlarda yayraydi ko'ngil. Qizg'onishni boshlar quyoshin osmon. Bu ham kuzning go'zal holati lekin. Lekin sen kulmaysan. Bo'lasan mahzun. Mahzun nigohingda kuzga sog'inch yo'q. Shamollar begona, ular sen uchun. Bilganim xazonli kunga xushing yo'q. Qara, xiyobonga to'lmoqda odam. Senichi, bu bilan zarra ishing yo'q. Hozir yuragingda g'alayon kechar. Vaqtni to'xtatmoq istaysan bunda. Yo'ldagi ziynatni hamroh bilmagan yashab qol. Oltin ko'z so'nggi oyda.